Pulni ko'raman hozir. Ha, bo'pti. Voy. Nima qolsa? E, boring, menga ovqat ovqat olib keling. Qornim ochib ketdi. Ko'ngillari yana nimani tusaydi? Shashlik. Shashligingiz kelyaptimi? Hmm. San toza shantaj ekansan, a? Yo'q. Bo'pti, hozir olib kelaman endi. Ey, bananingni ham. Alamni olish mana shunaqa bo'ladi. Sinfdosh, qalaysan? Qalaysiz, yaxshimisiz? Ha, Nima yaxshi. qilib yuribsiz bu yerda? Ha, jiyanim ko'rishga keluvdim. Ha, anavi 202-palatadagi qizmi? Hmm? Rosa erka qilib qo'yibsizlar. Ish qilib aytib qolmasin-de. Yaxshi ko'rgan yigiti bor ekan, yoshi kattaroq. Ha. O'shani aldayman deb yolg'ondan yotib olgan. Uff. Iltimos qilib yig'lagani uchun yordam berdik. Yo'q, e. Hech nima qilmagan unga. Ja buncha erkalatmanglar. Bo'pti, mayli, rahmat, ko'rishamiz. Vuy! Endi.